Bir six shashlikni grammi qancha go'sht qo'shasizlar? Xo'p. Kitob berib olib, dasturxon choyxonasidan chiqyapmiz. Mana o'sha siz bilgan bir six qiyma. Hozirgina pishdi. Qiyma mana shunaqa сочный pishgan, shundan bilsanglar bo'ladi mana. Bismillah. 200 gramm umumiy hisobda go'sht bo'ladi. Quyuqqina, мощный. Bismillah. Endi qo'lim bilan tushiryapman, o'rtoqlar. O'zim qo'limga baribir o'zim yeyman hammasini. Mana ko'zkoyida ham ko'rishlaringiz mumkin. Сочный ligini. Ko'zkoyimiz bir sixi 200 gramm 45 ming so'm. Qiymamiz bir sixi 200 gramm 38 ming so'm. O'rtoqlar, endi chiroq salatsiz tasavvur qilib bo'lmaydi. Bizda ayniqsa Qashqadaryo jaydari go'shtli taomlarni. Bismillah.